بسم الله الرحمن الرحيم. Bir kuni Umar ibn Abdulaziz olma yegisi kelgan ekan. Shunda u kishini xizmatchilaridan, ya'ni vazirlaridan biri Amir al-Mu'minin olma yegisi kelib turganda bir tovoq olmani xizmatchisidan quli orqali berib yuborar ekan Umarga. Shunda olmani olib kelgan paytda olmani oldiga qo'yilganda qarab turib, hidi juda ham shirin olma ekan, hidi zo'r ekan. Bo'ldi, bu olma bizni qalbimizdan tushadigan o'ringa tushib bo'ldi, endi egasiga qaytarib yuborib beringlar degan ekan. Shunda ey Amirul Mu'minin, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadiyani qabul qilardilar. Bu hadiya bu sizga. Deyilganda aytgan ekanlarki, Rasulullohning davrida hadiya bo'lgan edi, hozir bu qora bu degan ekan. Hozir bu menga bekorga berilmayapti bu degan. Men Amirul Mu'minin bo'lganimdan keyin bu narsa mendan qandaydir bir ma'noda foydalanish bo'ladi bundan. Shu ma'noni u kishi his qilganlar. Oddiy bir olma bo'lmasa, o'sha olmani ham olib turib u kishi yemaganlar. Hatto Allohning yaratgan narsalari xalqqa yetmaydi. Tugab qoladi bular. Shuning uchun xalqni kamaytirish kerak yo boshqacharoq yo'lini tutish kerak deb bu kapitalizm tuzumidagi odamlar buni boshqacharoq hal qildi. Ular aytdiki, odamlarni 80%ga yetmaydi, 20%ga yetadi o'zlarining hisobi bo'yicha. Hozirgi yerdagi resurslar 20% odamga yaxshi yashash uchun yetadi. 80% odamni yo'q qilish kerak, o'sha uchun urushlar chiqarish kerak, odamlar yo'qolish kerak. Mana bu qarang, bu qancha muammoni chiqaryapti bu narsa. Ammo Sovet tuzumida esa biz hammamiz yashab ko'rdik bu nimani, ular boshqacharoq hal qildi. Ular bo'lsa aytdiki, o'sha 20% odamni boyligini olib qo'yish kerak. Ya'ni boyimasin hech kim. Hamma kambag'al bo'lsa hammaga yetadi degan. Va shu bilan ular mana shu botil aqidasi qayerdan kelib chiqyapti ularni? Alloh subhanahu va taoloni o'zi umuman yo tanomaslikdan yo bo'lmasa Alloh taoloni tanimaslikdan kelib chiqadi. Biz bilingki, Alloh taolo butun osmonlar va yer va ularning o'rtasidagi narsalar hammasi kimniki? Hammasi Allohniki. Biz bunga iymon keltirdik. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin va ala alihi va sahbihi va man valahu ba'd. Biz o'tgan darsimizda Alloh subhanahu va taoloni Vahhab ismi haqida gapirgan edik. Va undan oldin Alloh taoloni Karim ismi haqida gapirdik va Razzaq ismini bu orada gapirib o'tdik va Alloh taoloni Razzaq ismi bilan Vahhab ismini o'rtasidagi farqni va Karim ismini o'rtasidagi farqni aytdik. Buni farqi bor ekan, ba'zi odamlar farqi yo'q, bir xil ma'noni beradi deb o'ylaydi. Yo'q, buni farqi bor. Birinchidan, arab tilida uni binosi boshqa harflardan tashkil topgandan keyin ma'nosi boshqa ma'noni ifoda qilish kerak. Vahhabni u kalimalar harflari boshqa, Razzoqniki boshqa. Keyin ma'no jihatdan ham Razzoq ma'nosi Alloh taolo rizqini sababga bog'lab qo'ydi. Rizqlar sababga bog'langan, harakat qilsa bo'ladigan qilib qo'ydi Alloh taolo. Shu oz bo'lsa ham harakat qilsa, o'sha orqali rizq keladigan qilib qo'ydi. Ammo hibani bo'lsa evazsiz qildi. Ulamolar hibani ta'rifida, masalan, Imom G'azzoliy rahimahulloh hibani ta'rifida aytganlarki, hiba degani hech qanday evazsiz, hech qanaqangi bir undan keladigan muqobilsiz bo'ladigan narsa, sovg'ani, atoni aytilmadi hiba deb. Xuddi shundan misol qilishimki, Imom Zahabiy rahimahulloh o'zlarining Siyar alam nubala kitobida Umar ibn Abdulazizni tarixida u kishining manoqiblarini aytgan paytida tarixida aytgan ekanlarki, bir kuni Umar ibn Abdulaziz olma yegisi kelgan ekan. Shunda u kishining xizmatchilaridan, ya'ni vazirlaridan biri Amirul Mu'minin olma yegisi kelib turganda bir tovoq olmani xizmatchisidan quli orqali berib yuborar ekan Umarga. Shunda olmani olib kelgan paytda olmani oldiga qo'yilganda qarab turib, hidi juda ham shirin olma ekan, hidi zo'r ekan. Bo'ldi, bu olma bizni qalbimizdan tushadigan o'ringa tushib bo'ldi, endi egasiga qaytarib yuborib beringlar degan ekan. Shunda ey Amirul Mu'minin, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadiyani qabul qilardilar. Bu hadiya bu sizga. Deyilganda aytgan ekanlarki, Rasulullohning davrida hadiya bo'lgan edi, hozir bu pora bu degan ekan. Hozir bu menga bekorga berilmayapti bu degan. Men Amirul Mu'minin bo'lganimdan keyin bu narsa mendan qandaydir bir ma'noda foydalanish bo'ladi bundan. Shu ma'noni u kishi his qilganlar. Oddiy bir olma bo'lmasa,
o'sha olmani ham olib turib u kishi yemaganlar. Vaziri tomonidan kelgandan keyin bu mendan bekorgan bekorga kelmayapti. Xuddiki bu bizga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ibnul Lutbiyya to'g'risida aytgan gaplarini eslatadi. Ibnul Lutbiyya bu kishi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tarafidan sadaqa yig'ishga uchun borgan. Atroflarga, qishloqlarga sadaqalarni yig'ib, zakotlarni yig'ib kelib turib Rasulullohga olib kelib bergan. O'shanda olib kelib zakotni Rasulullohning oldiga qo'yib, bu sizlarga berildi, mana o'si menga degan bitta narsani ko'rsatdi. Menga hadya qilindi bu degan. Shunda Rasululloh minbarga chiqib xutba qilib aytdilarki, men sizlarni bittalaringni bir yerga xizmat bilan jo'natib, bir narsa yig'ib kelish uchun yuborsam, u aytadimi, mana u menga berildi, mana bo'lsa sizlarga berildi deb. Qani onasini uyida o'tirsinchi, unga keladimikan shu narsa? Unga nima uchun hadya qilindi shu narsa? Bu xizmat uchun borganligi uchun hadya qilindi. Bu hadya emas, bu pora bo'ladi. O'sha uchun ham hadya degani hech qanday evazsiz berilgan narsa. O'sha uchun ham fiqh kitoblarida Adabul Qodo kitobida, masalan Adabul Qodi degan kitoblar fiqh kitobida aytiladi, qozining odoblaridan biri hadya olmaslik kerak, illo qozi bo'lishdan oldin agar bir kishi bilan hadya oldi berdi qilib yurgan bo'lsa, o'shandan olsa bo'ladi hadyani degan. Ammo qozi bo'lgandan keyin odamlar qozi bo'lsa sizga hadya olib keldik, qozi bo'lsa mana uni olib qo'ying deb hadya olib kelgan hadyalari bu hadya emas, aslini olganda bu pora bo'ladi. O'shaning orqasidan uni tilini qisqa qilishligi, Allohning hukmi bilan hukm qilmaslikka unga sabab bo'lib qoladi. Demak, hozir bizda aytmoqchi bo'lganimizki, hiba degani shunday bo'ladiki, hiba degani hech qanday evazsiz bo'ladigan narsa. Va Imom G'azoliy rahimahulloh xuddi shu ma'noni aytib turib aytdilarki, xuddi shu ma'no evazsiz beriladigan ma'no Alloh subhanahu va taolodan tasavvur qilinadi faqatgina. Allohdan boshqa hech kim evazsiz bir narsa birovga bermaydi. Agar juda bo'lsa, hech evaz olmayman, sizdan hech narsa kerak emas, sizdan menga evaz ham kerak emas, maqtashingiz ham kerak emas, rahmat ham aytmang, shukr ham aytmang degan odam uni evaziga Allohdan katta bir mukofot umid qiladi. Demak, bir evaz bilan beryapti bu. Lekin Alloh subhanahu va taolo nima uchun beradi bandasiga? Hech qanday evazsiz beradi. Mana bu Alloh subhanahu va taoloning Vahhob ismini ma'nolaridan bir ma'no. Bu haqda biz qancha ko'p gapirsak ham kam, lekin biz iloji boricha qisqa-qisqa qilib turib shu ism Alloh subhanahu va taoloning ismi sifatlarini aytib o'tamiz. Toki bizni qalbimizda bu narsa o'rnashligi uchun. Agar Allohni inson qanchalik tanisa, shunchalik darajada Allohni yaxshi ko'radi. Alloh subhanahu va taolo shunday zotki, Karim. Uni ma'nosini tushundik. Alloh taolo Razzoq. Buni ma'nosini tushundik. Va Alloh taolo Vahhab bo'lgan zot. Hech evazsiz, sizdan hech Allohga o'tkazib qo'ygan joyingiz yo'q, lekin Alloh taolo beraveradi. Biz tug'ilganimizdan beri bizga qancha yaxshiliklar qildi Alloh taolo. Mana shu yaxshiliklaridan hozir mana shuncha ne'matlarni bizga berib qo'yibdi. Butun biz o'zimiz uchun eng qadrli degan mol-mulklarimizni kerak bo'lsa bir qadah suvga almashtiramiz. Joy kelgan paytda bir qadah suvga agar kirishi uchun ham almashtirasiz, o'sha suvni chiqishi uchun ham almashtirasiz. Mana bu Alloh subhanahu va taoloning bizga bergan yaxshiliklaridan. Alloh bizga qancha yaxshiliklarni ertayu kech qilyapti. Bu narsalardan biz Allohni o'rgansak, bizni yaratilishligimizdan maqsad o'zi biz Allohga ibodat qilishligimiz. Allohga qalblar avval ibodat qiladi, undan keyin badan ibodat qiladi. Qalb badandan oldin qalb ibodat qiladi. O'sha uchun qalb ibodat qilishligi uchun qalb Allohga taslim bo'lishi kerak. Qalb o'z-o'zidan taslim bo'lmaydi. Qalb taslim bo'lishligi uchun Allohning kuchini biz ko'rishimiz kerak. Alloh taoloning yaxshiligini biz ko'rishimiz kerak. Alloh ko'rsatib qo'yibdi o'zi. Lekin bu narsalarni yana ham biz bir-birimizga eslatsak, shuni orqasidan bizga iymon hosil bo'ladi. Bugungi biz o'rganadiganimiz Alloh subhanahu va taoloning g'oni ismlaridan biri g'oni, ya'ni Alloh taolo boy zot degan. Bu zotan bu ismni undan oldingi ismlarga bog'liqlik joyi bor. Vahhab ismi, Razzoq ismi, Karim ismi, g'oni ismi, bu ismlar Alloh taoloning sifatul jamal deyiladi. Ya'ni Alloh taoloning go'zal bir ism sifatlari bular. Go'zal, ya'ni bu ismlarni agar qancha o'rgansak, shuncha Allohni yaxshi ko'rib qolamiz. O'zi biz ilgari ham oldinlari ham aytib o'tgan edikki, Allohni qalbda insonni qalb amallaridan birinchi paydo bo'layotgan narsa Allohni yaxshi ko'rish bo'ladi. Inson Allohni yaxshi ko'radi. Keyin Alloh taoloning sifatul jalal ismlari bor.
o isimlerini o'rgangandan keyin Allohdan qo'rqish paydo bo'ladi. Allohning kuch quvvatini bilgandan keyin Allohning qahri, Allohning azobi inshaalloh Alloh umr bersa u narsalar haqida gapiramiz. Agar u sifatlarini o'rgansa odamda xavf paydo bo'ladi. Mana shu xavf bilan muhabbat ikkalasi bu ibodatning ikkita rukni bo'ladi. Mana shu ikkosini ustiga ibodat tartib topadi. Qalbida muhabbati yo'q odam ibodat qila olmaydi. Ibodat qilishligi mumkin, shaklda ibodat qiladi. Lekin ibodatning ma'nosi bo'lmaydi. O'sha uchun ham namoz o'qishda rohat ham qilmaydi. Namoz o'qishlik unga bir vazifani bajarishlikka o'xshaydi, soatga qarab namoz o'qiydi. Bir minut oshirvordi imom bugun deydi. Hatto bir sekund ham gap bo'ladi kerak bo'lsa. Xuddiki bir buyruqni bajarayotgan odamdek, bajardingmi, bajarding, namoz o'qilindimi, o'qilindi, roza tutildimi, tutilindi, soatga qarab kun sanab o'sha narsalar xuddi bir rasmiyatchilikka o'xshab qolgan. Nima uchun? Qalbda muhabbat bo'lmaganligi uchun. Agar qalbda muhabbat bo'lsa, mana shu narsalar zerikishlar degan narsa bo'lmaydi. Keyin biz Alloh taoloning g'ani ismini o'rganishlikda aytamizki, bu ism Qur'oni Karimda 18 ta joyda kelgan ekan. 18 ta joyda. Ya'ni g'ani ismi bilan kelgan. Va robbukal g'aniyyu zur rahma. Va robbukal g'aniyyu zur rahma va huval g'aniyyul hamid. Va huval g'aniyyul hamid deb Alloh taoloning g'ani ismi bilan hamid ismini birga keltirgan bir joyda. Bu ismlarni bir joyda keltirishlik bir qo'shimcha ma'no beradi. Ya'ni g'ani degani o'zi behojat zot, boy zot, butun mulk uniki degani. Qur'onda sanoqsiz nechta o'rinlarda kelgan, nechta yuzlab o'rinlarda kelgan valillahi mulkus samovati val ardi. Ya'ni osmonlar va yerni mulki Allohniki deb. Mana shu ma'no qalbda joylashmaganligi uchun muammolarni ko'ravering endi. Hatto odamlar o'zini farzandini o'zi o'ldiryapti. Nima uchun? Qanday boqaman buni deydi. Mulk Allohniki ekanligini bilmagan odam u odamdan baxilligan bo'ladi, u odamda hasad ham bo'ladi. Nima uchun? O'sha mulk Allohning ekanligini bilmaydi. Hattoki katta-katta davlatlar sifatida bu narsalar bo'ldi. Hatto Allohning yaratgan narsalari xalqqa yetmaydi. Tugab qoladi bular. Shu uchun xalqni kamaytirish kerak yo boshqacharoq yo'lini tutish kerak deb bu kapitalizm tuzumidagi odamlar buni boshqacharoq hal qildi. Ular aytdiki, odamlarni 80% ga yetmaydi, 20% ga yetadi o'zlarining hisobi bo'yicha. Hozirgi yerdagi resurslar 20% odamga yaxshi yashash uchun yetadi, 80% odamni yo'q qilish kerak, o'sha uchun urushlar chiqarish kerak, odamlar yo'qolish kerak. Mana bu qarang, bu qancha muammoni chiqaryapti bu narsa. Ammo Sovet tuzumida esa biz hammamiz yashab ko'rdik bu nimani, ular boshqacharoq hal qildi. Ular bo'lsa aytdiki, o'sha 20% odamni boyligini olib qo'yish kerak. Ya'ni boyimasin hech kim. Hamma kamag'al bo'lsa hammaga yetadi degan. Va shu bilan ular mana shu botil aqidasi qayerdan kelib chiqyapti ularni? Alloh subhanahu va taoloni o'zi umuman yo tanomaslikdan yo bo'lmasa Alloh taoloni tanimaslikdan kelib chiqadi. Biz bilingki Alloh taolo butun osmonlar va yer va ularning o'rtasidagi narsalar hammasi kimniki? Hammasi Allohniki. Biz bunga iymon keltirdik buni. Keyin mulk deganda faqatgina biz pulni tushunib qolmasligimiz kerak. Mulk deganda odamlar faqat sanaladigan pul, tilla tangalarni tushunadi, mulkni boylik deb shuni tushunamiz. Boylik bundan ko'ra umumroq bo'lgan narsa. Bu narsa bo'lib ham boylik hozir nisbiy ekanligini hammamiz tushundik. Masalan, Buxoriy rahimahullohning qo'l yozmasi bor ekan bir yerda, bir varaq o'zlari yozgan qo'l yozma desa, nech pulga sotsa bo'ladi o'shani hozir? Masalan, bir muzeylarga Buxoriyni o'zi yozgan ekan shuni desa, million-millionga sotsa bo'ladi. Rasulullohning uzuklari desa masalan, Rasul yoki Hazrati Ali'ning qilichi ekan mana bu deb. Haqiqatan ham Ali'ning qilichi bo'lsa agar. Sa'd ibn Abi Waqqosda kamoni topilibdi bir joydan. Masalan, o'shanaqangi narsa, u kamon oddiy narsa bo'lgan o'sha paytda 1-2 dirhamlik narsa bo'lgan bo'lishi mumkin o'zining vaqtida. Lekin hozirgi kunda masalan, 1600-yilda falon podshohning falon narsasi ekan mana bu desa, qancha pulga bo'ladi? Shundan bilamizki, bu pul, bu narsalar hammasi nisbiy narsadir. Mulk Alloh taoloniki, hamma narsa qoladi. O'shani ko'rsatish uchun ham Alloh subhanahu va taolo o'limni yaratdi. O'lim degan narsa bo'ldiki, boyigan odamlarni boyligini olib qo'yib, o'zini o'ldiryapti. Qancha mollarni jamlagan paytda ham mollari qayerlarda qolib ketyapti, odamni o'zi o'lib ketyapti. Buni biz bilishligimiz uchunki, mutlaq mulk Allohniki.
Alloh subhanahu va taolo mutlaq boy zot. Boyligi uchun hech bir narsaga muhtoj emas, farishtalarga ham muhtoj emas, odamlarga ham muhtoj emas, hech narsaga Alloh subhanahu va taolo muhtoj emas. Ammo inson bo'layotgan bo'lsa, inson 100% 100%ga muhtoj. Hamma, ya'ni bir jihatdan muhtoj, bir jihatdan behojat emas inson. Inson hamma jihatdan muhtoj. Suv kerak, havo kerak, badani hozir badanimizda masalan yashab turishligimiz uchun nimalar bo'lish kerak, o'zimizga e'tibor bering. Bu koinotdan bizga qancha narsa, quyoshni energiyasini deysizmi, boshqa havolar, butun hamma narsani o'ylab ko'ring, hammasi Allohniki. Bir amerikalik bir katta bir millioner odam, katta bir boy odam ekan. Bir kuni bir safarga ketaman deb turib, xotini bilan xayrlashib safarga ketaman deb nimadir ish bilan o'zini ishlaydigan xonasiga kirgan. Ishlaydigan xonasiga kirib, kirgandan eshik yopilib qolgan ustidan. Eshik yopilib qolgan, telefonlar ham tashqarida qolgan, kalit ham tashqarida qolgan, xotinlari o'ylagan, uni safarga ketdi deb o'ylagan, o'sha uyda ichida qolib ketgan. U uy shuni mahkam qilingan ekan, taqillatgan, baqirgan, hech kim eshitmagan. Eshik quflangan, eshikni ham sindira olmagan. Oxiri o'zini qo'lini qonatib turib, qo'lini qoni bilan yozgan ekan. Men shuncha boyligim bilan ochimdan o'layapman deb o'lgan ekan o'sha yerda. Shuncha millioner bo'lgan odam o'zini ishxonasida ochdan o'lgan. Alloh taolo o'zi agar olib qo'ysa shunday bo'ladi. Kerak bo'lsa odam o'zini uyida, o'zi qurgan narsada shunday ochdan o'lib, ochdan o'lishlik bo'lmasa shuncha millioner odamga hayron qoladigan narsa. Tonna-tonna narsa olib kelib tashlashga qodir odam lekin. Lekin bu nima uchun? Alloh taolo bilinglarki, Alloh taolo aytayaptiki, bilinglarki mana shu narsa Allohniki bu. Qorunni masalan yer yutib ketdi. Mol dunyosi bilan shunday hovlisi bilan joyi bilan yer yutib ketgan. Nima uchun bunday bo'ldi odamlarning ko'zida? Fahosafna bihi va bidarihil ard. Uni va hovlisini shunday uyi bilan yerga yutqizvordik dedi Alloh taolo. Nega? Odamlar ko'rishligi uchunki mulk Allohniki. Allohniki ekan bu odam har qancha kibrlangan bilan quruq muttahamchilik insonniki. Odam qancha boyisa shuncha ehtiyoji ko'payar ekan. Boyigan sari ehtiyoji kamaymaydi. Boyigan sari ehtiyoji ko'payadi. Shu uchun komil inson behojat bo'lgan odam bo'ladi. Behojat kim komil bo'ladi? Qancha behojat bo'lsa shuncha komillashadi odam. Ya'ni bu Allohdan behojat bo'la olmaymiz, lekin bandasidan behojat bo'lsa o'shanda odam o'sha odam komillashadi. Bu eng sayyidi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam eng komil yashashlikda yashadilar. U kishi ham moddiy jihatdan, ham ma'naviy jihatdan komil holatda edilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Alloh taolo ixtiyor berdiki, boy bo'lib payg'ambar bo'lasizmi, podshoh bo'lib yoki qul payg'ambar bo'lasizmi? Bir farishta kelib turib, Rasulullohga shuni ixtiyorini aytgan paytda, Alloh taolo sizga shuni ixtiyorli qildi degan paytda Jibrilga qaragan ekan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ya'ni o'shanda Jibrilga qaraganda Jibril qo'li bilan ishora qilgan ekanki, pas bo'ling deb. Maslahat, mana bu maslahatning foydasi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zini do'sti Jibrildan eng ulug' joyda maslahat so'rayapti. Masalan, bir uylanmoqchi bo'lishingiz mumkin, yoki boshqa bir ish qilmoqchi bo'lishingiz mumkin. Haligi o'zimizda gap maslahatlik to'y tarqamas degandek, maslahatni nihoyat darajada foydasi katta. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'shanda Jibrilga qaradilar, Jibril qo'li bilan pas bo'ling deganda Rasululloh qul payg'ambar bo'lishlikni ixtiyor qildi. O'shandan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hech qachon yonboshlab ovqat yeganligi ko'rilmagan ekan. Men qul yeganda yeyman, qul o'tirganda o'tiraman dedilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Lekin sayyidul mursalin edi. Bo'lmasa qancha boy payg'ambarlar o'tgan? Sulaymon alayhissalom, Sulaymon alayhissalomga jinlar bo'ysundirilgan, shamol bo'ysundirilgan. U jinlar Sulaymon alayhissalomni buyrug'i bilan katta-katta ishlarni qilgan. Dengizni tagidan gavharlarni terib chiqqan, nima desa qilib bergan, katta-katta qasrlar qurgan. Ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba va tamathila va jifanin kal jawabi va qudurir rasiyat. U kishiga qancha-qancha hovuzdagi katta-katta tovoqlar qilib bergan. Jomlar. Hovuzga o'xshagan katta-katta misdan, tillodan har xil narsalar qilib bergan. Bu mulk Allohniki ekanligini ko'rsatishlik uchun. U kishining 70 ta xotinlari bo'lgan ekan. Otalari Davud alayhisalomni 100 ta xotini bo'lgan. 100 ta xotin ham gavda jihatdan baqot bo'lgan ular.
ham gavda jihatdan ham mulk jihatdan katta boy bo'lgan, lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularni sayyidi, sayyidul mursalin. Demak biz bilishligimiz kerakki, buni nima uchun aytyapman, muqorana qilishlik uchun emas, bir payg'ambar ikkinchi payg'ambardan afzal deyish uchun emas bu. Ya'ni biz bitta narsani bilaylikki, mezonda tarozida o'lchagan paytda kimni puli ko'p bo'lsa o'sha odam zo'r ekan degan gap emas bu. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo aytdiki, qulillohumma malikal mulk tu'til mulka man tasha'u va tanzi'ul mulka mimman tasha'. Va tu'izzu man tasha'u va tuzillu man tasha' biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in qodir. Ey Allohim, mulk egasi, sen mulkingni xohlagan kishinga berasan va xohlagan kishingdan mulkni tortib olasan. Demak, bundan chiqadiki, Alloh kimga xohlasa o'zi mulk berar ekan, xohlagan odamidan mulkni tortib olar ekan. Endi oyatni davomiga e'tibor bering. Xohlagan kishingni aziz qilasan, xohlagan kishingni xor qilasan deyapti. Demak, aziz bo'lishlik bu mulkka bog'liq emas ekan. Odam mulk egasi bo'lishligi mumkin. Masalan, millioner, milliarder bo'lishligi mumkin, lekin xor. Mana eshitasiz, ba'zi bir milliarder bo'lgan odamlarni bachchavozligini eshitasiz. Ya'ni Allohimizdan akramakumulloh, bu nihoyat darajada xorlik, axloq jihatdan o'tta tuban degani bo'ldi. Na bir gapida tayin bor, na qiladigan qilig'ida tayin bor. Na xulqida bir narsasida tayin bor. O'tirib odam bundan gaplashib bir ma'no mantiq olmaysiz odamlardan. Lekin qo'liga Alloh taolo shuncha narsani berib qo'ygan bo'lishi mumkin. Nima uchun? Alloh taolo bildirishligi uchunki, ko'rib qo'yginki shuncha bemazar, betayin odamga ham Alloh taolo kerak bo'lsa shuncha narsani berib qo'yaveradi, Allohga kerak emas bu degani. Masalan, valillahil masalul a'la, masalan bir odam kuchingizga tillodan zanjir taqib qo'ysangiz, kuchingizga tillodan zanjir taqib, tovoqlari kuchingizning tovog'i tillodan bo'lsa, uyingizga mehmon kelsa, qarasa kuchingizning zanjiri tillodan bo'lsa, sizni nima deb o'ylaydi u mehmon? Ehe, bu kuchingizga tillo taqib qo'ygan bo'lsa, bu xotinini ziynatlari qancha bo'lsa kerak endi deydi. Shundan bilib oladi-da ko'rgan odam masalan. Alloh subhanahu va taolo o'zini boyligini mana shu koinotda ko'rsatdi. Koinotning kengligini, bundagi yerlarning kengligini, tuproq va qumlarni qancha katta cho'llarni yaratdi Alloh taolo. Kilometrlab bosasiz o'sha cho'lning ichidan bepoyon cho'llar, qancha-qancha tog'lar, baland dengizlarning suvlari, boshqa narsalar bu yerdagi. Osmonga qarang endi. Alloh taolo osmonga zinat bo'lishlik uchun yulduzlarni zinat uchun yaratdi. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِزِينَةِ الْكَوَاكِبِ. Biz dunyo osmonini yulduzlar bilan ziynatladik deyapti. Ziynat uchun yulduzni yaratgan Alloh taolo. Ya'ni valillahi masalul a'la, masalan bir kishining uyiga borsangiz, katta qasr qilgan. Qasrida masalan bitta oddiy bir masalan bir axlat solishlik uchun bir narsalar solishlik uchun bo'lgan narsasi katta bir tillodan bo'lgan narsa bo'lsa, hech bir uncha narsa qilish kerak emas deyman. Uncha ozroqqina bir temirdan qilsa ham, sopoldan qilsa ham o'sha ish bitadigan o'rinda katta bir qimmatbaho narsadan bo'lgan bo'lsa, ko'rib turib bu nihoyatda boy odam ekan bu degan narsa odam xayoliga keladi bu. Valillahil masalul a'la. Lekin Alloh subhanahu va taoloning mulki cheksiz, bitmas, tugalmas. Yulduzlar shuncha katta yulduzlar. Hatto masalan eng katta tezlik yorug'lik tezligi masalan. Eng katta tezlik yorug'lik tezligi. Shunaqangi katta yulduzlar bor ekanki, hali bizga yorug'ligi yetib kelmagan yerga. Yorug'ligi yerga yetib kelmagan. Shunchalik uzoqda u. Demak, bu fazo bu cheki yo'q. Butun mana shu yer osmonlari bilan, demak bu yulduzlar birinchi osmonda. Alloh taolo aytayaptiki, "Valaqad zayyanna samaa'ad dunya." Biz dunyo osmonini yulduzlar bilan ziynatladik deyapti. Bu yulduzlar hammasi dunyo osmonida. U osmondan keyin yana 7 ta shunga o'xshagan 6 ta osmon bor bundan keyin. 7 qat osmon bor. 7 qat osmonning orasi qancha masofa? Uni tepasida kursi, uni tepasida keyin arsh bor. Arsh butun maxluqotlarning kattasi. Alloh subhanahu va taolo arshdan yuqorida bo'lgan zot. Buni qanaqaligini, qandayligini aql bavor qilmaydi. Insonning qulog'i qayerga chadir eshitadi, undan nariyog'ini eshitmaydi. Bu degani undan nariyog'ida ishlasi yo'q ekan degani emas-ku. Biz eshitmayapmiz. Ko'z masalan qayerga chadir ko'radi, undan nariyog'ini ko'rmaydi. Bu degani nariyog'ida hech narsa yo'q ekan degani emas-ku. To'g'rimi? Aql ham qanchadir joygacha fahmlab idroq qiladi,
undan nariyog'ini aql bovar qilmaydi. Lekin o'zini doirasida bilsa, alomatlaridan bilamizki, Robbul alamin nihoyat darajada boy zot, nihoyat darajada kuchli zot deb. Allohning quvvati, Allohning boyligi. Shuning uchun ham Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo bir qancha joylarda takror-takror valillahi mulkus samovati val ard. Osmonlar va yer va ular o'rtasidagi narsalarda mulki hammasi Allohniki deb nechta takror joyda aytadi. Yana Alloh taolo aytadiki va huval g'aniyul hamid. Alloh taolo maqtalgan, hamid bo'lgan, maqtovga sazovor bo'lgan boy zot. Ya'ni boylar bo'lishligi mumkin, maqtalgan bo'lmaydi. Ko'pincha boylarni ko'rasiz, axloqida muammo borligini. Boy bo'lgandan keyin odam xulqi buziladi, kibrlanadi, boyligini joyiga qo'ymaydi aksar boylar. Ya'ni shukr qiladigan boylar kam juda ham. Agar boy bo'lsa hali, u biz ko'zimizga boy bo'lib ko'ringan, boyman degan odamlarda ishi bu. Lekin Alloh subhanahu va taolo haqiqiy boy va bo'lib ham maqtalingan boy. Alloh boyligini joy-joyiga qo'ygan. Boylikni joy-joyiga qo'yishlik bu katta hikmatni taqozo qiladi. Hakim bo'lish kerak, u uchun alim bo'lish kerak, u uchun adolatli bo'lish kerak, u uchun sabrli bo'lish kerak. Ya'ni mulkni, boylikni joyiga qo'yishlik nihoyat darajada katta bir sifat egasi bo'lish kerak. Mana shu sifatlarni komil egasi Alloh subhanahu va taolo. Agar bizda mana shu sifat agar yaxshi qalbimizda joylashsa, shu ma'lumot o'rnashsa, biz Allohdan boshqadan narsa so'ramaymiz. Mana bu ibodatni eshigi shu bo'ladi. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Biz faqatgina Allohga ibodat qilamiz, faqat Allohdangina so'raymiz. Odam mana shu narsani bilmaganligi uchun odamlardan so'raydi, daraxtlardan so'raydi, tog'lardan so'raydi, buloqlardan so'raydi, bir shaxslardan borib turib bir nimadir g'ayrioddiy narsani ko'rib qolsa, o'sha shaxsga sig'invoradi odamlar. Bu nedan bu? Nima uchun bu? Sababi nima uchun bu? Buni sababi insonning johilligi uchun. O'shani asli kimligini tanimaganligi uchun. Agar inson Robbisini qanchalik tanisa, shunchalik o'zini zaif ekanligini tanib boraveradi odam. Qanchalik tafakkur qiling, bu narsada shunchalik shumg'ing, bu sizga nihoyat darajada o'zini sir-asrorlarini ochib boraveradi. Bitmas, tugalmas ilm inson uchun ochiladi. Inson o'zini zaifligini qanchalik bilsa, shunchalik Allohga qarab intiladi. O'zingizni yoningizdagi, atrofingizdagi odamlarga qarasangiz, ular ham o'zingizga o'xshagan bir zaif insonlar. Ular ham muhtoj, ular ham Allohdan, hamma Allohdan so'raydi. Alloh taoloning boyligidan biri o'zini mulkini Alloh taolo zohir qildidan keyin hamma odamni mendan so'ranglar deb turib o'ziga chaqirdi. Ya'ni bu boshqa bir boyman degan odamlarning xilofi bilan. Shuning uchun ham Alloh taolo g'aniyun hamid bo'ldi. Boshqa insonlarning boylari nima qildi? O'zini boyligini yashiradi. Iloji boricha kambag'alni ko'rsa, betini tirishtirib, o'shandan yuz o'girib iloji boricha to'xtamay qaramay o'tib ketishlikka harakat qiladi. Ayniqsa tanishlari bo'lib qolsa, masalan bir odam boyib qolsa, o'zini tanishlarini iloji boricha tanimaslikka harakat qiladi. Telefon qilsa ko'tarmaydi telefonni, uyiga so'rab kelsa yo'q devor deydi. Biladi bir narsa so'rab kelgan deydi. Lekin Alloh subhanahu va taolo butun xaloyiqni o'zidan so'rashlikka chaqirdi. Ud'uni astajib lakum dedi. Menga duo qilinglar, men sizlarga ijobat qilayin dedi. Bu nimadan bu? Allohning boyligidan bu. Hadis qudusida Alloh taolo aytdiki, ey odam bolalari, agar sizlarda avvallaring, oxirlaring, insonlaring, jinlaring, hammalaring agar bir tepalikka turib o'zining hojatini so'rasa, men uni hojatini bersam, bu meni mulkimdan bu narsa dengizga bir agar ignani dengizga botirganda igna o'ziga qancha suv olib chiqadi, o'shanchalik ham kamaytirmaydi degan. Bu narsa demak Alloh taoloning mutlaq boyligi. Allohning boyligidan shuki o'zini boyligini zohir qildi va odamlarga aytdiki, so'ranglar mendan dedi. Va so'ramagan odamga g'azab qiladigan bo'ldi. Alloh shunday zotki, so'ralmasa g'azab qiladi. Ammo odam bolasi bo'lsa, so'rasangiz yomon ko'radi. Yana Alloh subhanahu va taoloning boyligidan biri to'at qiluvchilarni to'ati Allohga foyda bermaydi. Va ma'siyat qiluvchilarni ma'siyati Allohga zarar bermaydi. Hadis qudusida Alloh subhanahu va taolo aytganki, ey odam bolalari, agar sizlarning avvallaring, oxirlaring, insonlaring va jinlaring eng taqvoli odamni qalbiday bo'lib qolsalaring ham, bu Allohning mulkidan zarracha ham bir ziyoda qilmaydi. Agar sizlarning avvallaring, oxirlaring, insonlaring va jinlaring eng yomon fojir odamni qalbiday bo'lib qolsa ham, Allohning mulkidan zarracha ham zarar bermaydi bu.
Demek bu Allah subhanahu wa ta'ala'nı mutlak boy ikenliği. Taat kısın, kim kısa uzun için kılar. Yani kim agaba men cahede fe innemen yücahidu li nefsi ve inna allaha la ganiyun anil alemin. Agar kim ki agar cihat kıladigen bosa, uzun için kıladı. Uzunun faydası ki kıladı. Kim agar nafaka kıladigen bosa, uzge. Ve men yebhal fe innemen yebhalu ala nefsihi. Kim agar bakıllık kısa uzunun zararıge bakıllık igen bolar. Wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara. Alloh taolo boy sizlar bo'lsa kambag'alsizlar, faqirsizlar. Wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Agar sizlar bo'yin toplayotgan bo'lsanglar, Allohning buyrug'iga ko'nmaydigan bo'lsanglar, Alloh taolo sizlarni ketkizib boshqa bir qavmni olib keladi, ular sizlarday bo'lmaydi. Alloh bunga qodir. Bunga biz iymon keltiraylik. Alloh taolo qodirki bizni yo'qotib o'rnimizga boshqa odamlarni olib kelishlik. Lekin Allohga hamdlar bo'lsinki Alloh taolo bizni o'ziga to'at qilishlikka tanladi. O'zini tanitdi Alloh taolo bizga. Kitobida tanitdi o'ziga bizga. Mana bu ma'ruzalar orqali Alloh taolo bizga tanityapti o'zini. Mana bu Alloh subhanahu va taoloning eng katta bergan ne'mati agar biz tushunadigan bo'lsak buni. Masalan sizga bir kishi katta bir boylikni xaritasini qo'lingizga bersa. Shunday borasan, mana shu xarita orqali shu gradusda shuncha metr joyga borganingda ko'lasang katta bir tillo chiqadi desa, haqiqatan ham o'shani gap rost bo'lsa, o'sha odamdan ko'ra sizga yaxshi odam bo'lmaydi. Lekin Alloh taolo o'zini payg'ambari orqali bizlarga o'zini tanitdi. Bu uchun Alloh taologa biz shukr qilishimiz kerak. Yana Alloh subhanahu va taoloni boyliklaridan biri Alloh taolo sheriklardan pok bo'lgan zot. Alloh taologa sherik kerak emas. Ya'ni Alloh taolo bu koinotlarni, osmonlarni yaratishlikda, yerlarni yaratishlikda biror bir sherik olmadi. فسبحان الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل فكبره تكبيرا. Alloh taolo mulkida hech qanday sherik olmadi. Sherik bo'lishligi mumkin ham emas. Qanday qilib turib mutlaq muhtoj bo'lgan narsalar Allohga sherik bo'ladi? O'zingiz o'ylab ko'ring, odamlar ibodat qilayotgan nimalarga ibodat qilyapti odamlar? Borib ko'ring o'shani. Toshlarga, cho'plarga ibodat qildi odamlar. O'sha toshlar, cho'plar nima qilib beradi? Ustiga agar chumchuqlar kelib turib axlat tashab ketsa, o'zini o'zi himoya qilmayapti-yu, chumchuqlarga kish deyishlikka tili yo'q-ku ularda. Duo qilsanglar duolaringni eshitmasa, o'zlari gapira olmasa, birorta bir o'zlariga o'zlari foyda bermasa, xo'sh shu narsani ko'rsatish uchun Ibrohim alayhisalom borib butlarni sindirib tashab, bitta katta butni qo'liga boltasini ushlatib qo'ygan. Kim sindirdi buni desa, mana bu katta but sindirgan, mana qaraylar qo'liga bolta ushlab o'tiribdi degan. Shunda odamlar hammasi degan qiziq bo'ldi-ku bu degan. A bu but sindirilmaydi-ku bu. Sindirilmaydi-ku qo'liga bu bolta ushlab o'tirgan bilan hech qanaqangi foyda zarar berilmaydi-ku bu. Deb bu yoqiga kallasi ishlayapti bularni. Shunda bo'lmasa nimaga ibodat qilyapsizlar sizlar? Hech aqllaringni ishlatasizlarmi? Degan paytda keyin buni yoqib yuborish kerak Ibrohimni deb bu tomonga o'tgan. Hujurga. Insonda aql bo'lmagandan keyin umuman gapida qilig'ida tutruq bo'lmaydi. Sabab nima uchun? Allohni tanimaganligi uchun. Ibrohim alayhisalom ularga mana shu ma'noni tanitib qo'yishligi uchun shunday qildilar. Alloh subhanahu va taologa mulkida sherik bo'lishligi mumkin emas. Mana bu ham Alloh taoloning mutlaq komil boy ekanligidan. Farishtalarga ham muhtoj emas Alloh taolo. Arshga muhtoj emas Alloh taolo arshda ustida turish uchun. Yoki arshni ko'tarib turgan farishtalarga muhtoj emas. Allohning diniga oliy beraman, oliy qilaman deb kurashadigan odamlarga Alloh taolo muhtoj emas. Ulamolarga muhtoj emas. Ulamolar o'ylamasinki, biz bir yerda o'ntarib turibmiz, to'ntarib turibmiz deb o'ylamasin. Ularni umuman keragi yo'q Alloh taologa. Shukr qilish kerakki, kim qilsa shukr qilsinki Alloh taolo shunga tavfiq berganligi uchun. Kim qilsa Alloh taolo unga misli ko'rilmagan jannatni beradi inshaalloh. Yana Allohning boyligidan biri jannatni shunday bepoyon qilib qo'yganligi. Hattoki jannatda shunday daraxtlar borki, uni soyasida otliq odam 100 yillab yugurib ketsa, o'sha soyani kesib o'tolmaydi. Bir kishiga beriladigan jannatdagi masofa kattaligi osmon bilan yerlar kengligichalik masofalar beriladi. Nima uchun bunchalik narsalar berilyapti? Bu narsalar hammasi dalolat bo'lsinki, Alloh taolo boy zot.
Allah Teala'nın boyligidan, Allah'ın mülkidan biz soraymiz. Allah Teala o'zini fazlidan bersin. Allah Teala hammamizga foydali ilmlarni o'rgatsin. O'rgangan ilmlarimizga Allah Teala amal qilishlikka o'zi tavfiq bersin. Subhanakallohumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant, nastag'firuka va natubu ilayka.